yaqin ham bir guruh muxlislar bo'lgan, ularga ham qoyil qolish kerak. Kam bo'lsa-da borishgan. Hujam va gol bilan tugashi mumkin. Gol bilan tugadi ham Andijon raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Tezkor gol kiritildi qadrli do'stlar. Qizillarga ham e'tiroz bo'lmadi. Penaltisiga ham xullas o'yinni zo'r boshqardi. Biron bir joyda bir xalaqit bermadi hech kimga. Va 2-0. 2-0 Andijonni to'xtatib bo'lmayapti bu jamoa. Ruben Xebay dublini rasmiylashtirib qo'ydi. Havodagi kurashda u gol urib ketdi. Oldinlari murabbiylar bilan gaplashganda hozir yaxshi hujum Abdug'aniyev pas berdi, qabul qilib oldi. Zarba! Darvozabon qaytardi. Yana zarba! Yana ustun va gol! Mana endi hat-trik. Ruben Xebay bo'sh qolgan darvozaga to'pni joyladi va o'zining 3-chi golini uryapti. Hatto menimcha ishonchliroq g'alabaga umid ham bordi. Kamikovni oldingi turdagi bahsdan keyin Andijonning hujumi tezlashdi jamoa. Sardor Azimov bu kanotda paydo bo'ldi. Zo'r uzatma va gol! Ruben Xebay! Mana qarang, Sardor Azimovdan juda aqlli uzatma. O'yladi, to'xtadi, ko'tardi. Yugurib borishigacha hisob-kitob qildi Ruben Xebayni. Xebay esa mana bu kadrda yanada yorqinroq ko'rinadi hujum qarang. O'x, zo'r, zo'r oshirdi. Mana ofsayd yo'q. Tegmagandi, ha. Aniqlik kiritildi, to'p tegmadi bo'yi, yuqoridan to'p oshirildi hujumda Andijon. Mana imkoniyat, zarba! Gol! Gol do'stlar! Andijon yana gol uryapti. Bu jamoa chempionatni bu yoqqa qizdiraveradi. Endi Andijonning hujumi Sardor Azimov tezlikdan bosh etdi. O'tib ketyapti, e'tibor bering, Jo'rayevni ham ortda qoldirdi. Yuqoridan to'pni ko'tardi, zarba, gol! Andijon hisobda oldinga chiqib oldi. Yana Rubin Xibay. Markazdan yugurishni boshladi 13-chi raqam. Azimov boraverdi, boraverdi. Sardorni to'xtatish imkoni bo'lmadi. Nihoyat mana bu pas va Xibay a'lo darajadagi ijroni amalga oshirdi. Xotirjam to'pni kutib oldi. Mana shu legioner juda zo'r tanlov bo'ldi. Do'stlar, bu legioner Superligani yondiryapti. Xato, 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 Xibay kechirmaydi, Xibay! Zarba va gol! Uchrashuvning 3-chi daqiqasi, himoyachilarning xatosi va Ruben Xibay. Va to'bu baribir Rubin Xibay o'z so'zini aytmoqda. 81-chi daqiqada Xibay va Alijonov to'pni mana bu holatda yetkazib bergan edi. Keyin zarba. Mana bunday to'pning qaytishi barcha to'xtab qoldi. Barcha jarayonni kuzatdi. Nima bo'lyapti? Tomosha qilishdi. Turon himoyachilari qaytara olishmayapti. Suhrob Berdiyev to'pni darvozaga yo'llagan edi. Birinchi davrada Andijonni yenga olmadi Paxtakor. Xo'sh, zarba! Gol, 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 gol! Ruben Xebay! Qanday gol ko'ryapmiz? Bo'ydor darvozabonni olib kelsa ham foydasi yo'q. Hujumkor uslubga o'tishga. Golni qarang. Xebayni shunday qo'yasanlarmi? Rubenni shunday qo'yasanlarmi? U sehrgarku o'zbek futbolida. To'pni mixlab qo'yadi, bitta bo'sh hududga sanchib. Ajoyib gol.